Assalomu alaykum, assalomu alaykum kanalimiz a'zolari, kanalimizga xush kelibsizlar do'stlar. Sizlar bilan men har doimgi TSB Master Uz obunachilar, charchamayapsizlarmi? Ishlaringlar botdimi? Xo'sh, kechagi postdan keyin hamma TSBga qaytishimni so'radi. Mayli obunachilar, men TSBga qaytaman. Ovozinglarni yig'ibsizlar, Jojo hech kim ovoz bermabdi. Xullas, obunachilar, sizlarga bitta narsa eslatib o'tay. Bamba obunachimiz yozibdi o'zicha. Dash limiti bor. Explosionni 2 marta bosish kerak, lekin ko'p narsani bilmay ekansiz deydi. Yo'q ey, mani 10 mingta kill, shuncha narsam bor, bilasizmi? Men ishoning, mana shu videoni ko'rayotgan odam, komment yozgan odam videoni ko'rayotgan bo'lsangiz, men TSBni dinozavr davridan beri o'ynab kelaman. Versiya chiqishi bilan o'ynaganman, xavotir olmang. Men hamma narsani bilaman. Videoni oxirigacha ko'ringlar, keyin gapiring. Xo'p, men har safar videoni boshida "Ey, qotadi" deyman, xo'pmi? Ko'p menga aql bermang, xo'p? Siz o'zingizni biling, bo'ldi. Tushundingizmi? Haterlik qilib yozmang, xo'p? Siz menga qarang, уже obunachilar sizlarga bitta narsa aytib turgan, haterlarni 70% yosh bola, 30% 15-20 yoshli bo'lib chiqadi. 70% yosh bola bo'lib chiqadi. Obunachilar shunaqa. O'zicha aql chichadi, bilmayman nima qiladi. Ko'p aql bermang, xo'p? Men o'sha Tatsumaki hamma personajni bilaman men nimalar qilish, nima qobiliyati bor, nimada ishlaydi, nima qila oladi, qaysi narsasi blokda ishlamaydi, Saitama Deadcon ishlaydi, hamma narsasini bilaman. Ko'p aql bermang menga. Xo'pmi? Men o'zim aytyapman obunachilar, men hech qachon bunaqa botski o'ynamayman. Men har safar aytaman. Men mana manikilda o'ynayman, to'g'rimi? Men o'yinchida o'ynamayapman, men manikilda o'ynayapman. Xo'p, kimdir turib berishga odam yo'q. Hamma offline. Mayli obunachilar, gap cho'zib o'tirmayman. Monster Garoni kombosini qilib beraman obunachilar. Qani bo'lmasam boshladik. Va obunachilar sal qotyapti, mayli. Xo'sh, obunachilar, juda ham osonginasi. Yana bittasi bor. Yangi o'yinchilar ana qilish kerak o'yinchilar uchun. Va nima ishlamayapti obunachilar bu hozir? Obunachilar ko'rasizlarmi? Sal ping qotyapti menda. Endi obunachilar telefon Redmi bo'lgandan keyin qotaverar ekan. O'sha obunachilar sal qotdi. Men bildim qotganini. Obunachilar, sizlarga zo'r taktikani o'rgataman. Har doim hamma mamlakatlarga dushmanning oldiga qarab. Dushman qayerqa qochadi obunachilar? O'ng tomongami yoki chap tomongami? Sizlar bilib olinglar birinchi. Sizlarga taktika o'rgatib ketganman obunachilar, taktika. Komboni o'xshata olmasam, o'zinglar qilib ko'rasizlar любой o'yinchida. Siz menda sal qotib qol. Obunachilar qaranglar. Taktikani o'rgataman. Dushmanga mana bunaqa kelyapsizlar, u qochib ketyapti, chap yoki o'ngga. Shuni bilib olinglar. Demak, o'yinchi o'ngga qochyapti. Demak, o'ng tarafga qarab yurishim kerak. O'yinchi chapga qo'yapti. Keyin shundan chap tarafga qarab yurish kerak. Obunachilar, yana bittasi, o'zinglar bormanglar mana bunaqa qilib. O'yinchini oldiga. Ular sizlarni ana qo'radi, nima deydi, ushlab oladi sizlarni. Ushlab olib kim bo'ldi, shu yutqazib tashlaysizlar. Shuning uchun mana bunaqa qilish kerak. Mana bunaqalarga qo'yib tashlash kerak obunachilar. Mana shunaqalarga qo'yib tashlash kerak obunachilar. Uni sudrarib bormanglar obunachilar. Keyin urgan paytda qochib ketmanglar. Keyin tutib oladi, keyin tura olmay yurasizlar. Kombolar qilib tashlaveradi o'zidan o'zi obunachilar. Xullas obunachilar, video qilib olmayman. Boyagi gap obunachilar, menga haterlik qilib yozmanglar, xo'p? Men Telegram kanalimga a'zo bo'lib turinglar. Telegramimni mana shu YouTube'da mana shu izoh degan tavsif joyiga bosasizlar. Shuni qilganlaringizdan keyin mana bu yerda meni kanalim chiqib keladi obunachilar. Oston yo'li. Sizlarga o'zim ko'rsatib berib ketyapman obunachilar. Xo'sh, video yoqqan degan umiddaman obunachilar. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' omon bo'linglar. Uchrashguncha obunachilar.